Psixologiya institutida an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan navbatdagi juma oqshomi tadbiri bo'lib o'tdi. Unda eng munosib talabalar institut rahbariyati tomonidan taqdirlanishdi. Dastlab harbiy orkestr va milliy gvardiyaning otliq askarlari tomonidan taqdim etilgan chiqishlar institut talabalari hamda kelgan mehmonlarda o'zgacha taassurot qoldirdi. Bugün biz institutimizda kariyera kunini o'tkazishimizdan maqsad bitiruvchilarimizni ish beruvchilar bilan yaqin muloqotini tashkil etish va ularning kelajakda ish o'rinlarini belgilab olishdan ushbu kariyera kunini o'tkazib belgilab oldik. Bugungi o'tkazilgan kariyera kunida biz 86 ta korxona va tashkilotlar ishtirok etishdi va institutimizda tahsil olayotgan 83 nafar talabalarning o'z ish o'rinlarini topganligini guvohi bo'ldik. Shu bilan birgalikda korxona va tashkilotlar bilan yaqin hamkorlikni yo'lga qo'yish orqali alohida iqtidorga ega bo'lgan talabalar bilan kelgusida ishga olish masalalarini ham kelishib oldik. O'tkazilgan karyera kuni doirasida biz institutimizning foyesida karyera markazini faoliyatini yo'lga qo'ydik. Ushbu karyera markazini faoliyatini yo'lga qo'yishdan maqsad yana bir bor ish beruvchilar bilan talabalarimizning yaqin muloqotini yo'lga qo'yish, ish beruvchilar korxonalarining o'z korxona faoliyatining taqdimotlari bilan tanishishlarini, talabalar bilan yaqin muloqotlar o'tkazish orqali iqtidorli talabalarni ishga jalb qilish uchun imkoniyat yaratishdan iborat. Bundan tashqari biz tashkil etilgan karyera markazimiz negizida biznes klub faoliyatini ham tashkil qilishni rejalashtirib olganmiz. Bundan tashqari karyera markazi negizida xizmatlarni yo'lga qo'yishni ham kelgusida rejalashtirib oldik. Institutimizda juma oqshomi tadbirlarini o'tkazish an'anaga aylanib borgan. Bugungi o'tkaziladigan juma oqshomi tadbirida biz talabalarimizga madaniy hordiq chiqarishga imkoniyat yaratish bilan bir qatorda o'tkazilgan tanlovlar, musobaqalar g'oliblarini munosib taqdirlash maqsadida bugungi juma oqshomini ko'tarinki ruhda tashkil qilganmiz. Ushbu juma oqshomi tadbirida viloyatimizda faoliyat yuritayotgan Milliy gvardiya, ichki ishlar xodimlari ham jalb qilishimizdan maqsad talabalarimizni yana bir bor vatanparvarlikka chorlab qolish. Taqdirlash marosimida asosan biz talabalarimizni taqdirlash maqsadida to'planganmiz. Ya'ni institutimiz talabalari ishtirokida o'tkazilgan musobaqalar, inshoolar tanlovi, ijodiy ishlar ko'rgazmalari tanlovlarida g'olib chiqqan, alohida iqtidorga ega bo'lgan talabalarimizni kichkina bo'lsa-da sovg'alar bilan e'tirof etib, ularni yangi bir marralarga yetaklash ko'zda tutilgan. Tadbirda talaba yoshlarini yot g'oyalar ta'siridan himoya qilish, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga, urf-odatlarga sodiqlik ruhida tarbiyalash hamda talaba qizlarini milliy liboslar kiyishga targ'ib qilish maqsadida milliy liboslar ko'rgazmasi tashkil etildi. Unda mamlakatimiz yoshlarini munosib tarbiyalash, kiyinish va yurish-turish odoblarini o'rgatish, ommaviy madaniyatning salbiy unsurlari tarqalishining oldini olish, milliy liboslarning qulayligi, iqlimga mosligi va munosibligini keng targ'ib qilishga e'tibor qaratildi. Bu tadbir doirasida talabalar o'rtasida o'tkazilgan tanlov, yutuqlarni qo'lga kiritgan talabalarni o'sha kelajakdagi muvaffaqiyatlar uchun yana bir bora rag'batlantirish, ularni o'ziga bo'lgan ishonchini oshirish uchun mana shunaqa tadbir qilib berildi. Men bu yerda islohotlar talabalar nigohida inshoolar tanlovida birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Albatta juda ham xursandman. Bu yutuq kelajakda keyinchalik qo'lga kiritayotgan katta-katta yutuqlarim uchun yana bir turtki bo'ladi. 13-20 guruh talabasiman, konchilik yo'nalishida, maqolalar yo'nalishida faxriy 2-chi o'rinni oldim. Institutimizda bunaqa tadbirlar juda ham ko'p o'tkazilmoqda. Nafaqat offline rejimda, balki online rejimda ham turli xil tanlovlar, tadbirlar o'tkazilyapti. Hozir ko'rib turganingizdek, taqdirlash marosimlari juda ko'p bo'ladi. Bundan talabalarimiz o'ziga bo'lgan ishtiyoqi, o'qishga bo'lgan ishtiyoqi yanada oshib, vatanga bo'lgan muhabbat, o'qishga va o'zini ilm-fanga bag'ishlashi yaxshi bo'ladi deb o'ylaymiz.
Bu bilan universitetimiz, institutimiz ma'muriyatiga juda ham katta minnatdorchilik bildiramiz. Hammalarimiz ishlarimizni rivoj tilab qolaman. Mazkur tadbirda 2021-2022 o'quv yilida faol bo'lib kelgan institutning ma'naviy ma'rifiy ta'limlari g'oliblari, qo'noqlar va zukkolar jamoasi, talabalar teatr studiyasi a'zolari, sportning turli yo'nalishlari bo'yicha g'olib bo'lgan ishtirokchilar, shu bilan birgalikda o'quv jarayonlariga faol qatnashib yuqori natijalarga erishayotgan talabalar taqdirlanib, ularga diplomlar, esdalik sovg'alari hamda pul mukofotlari topshirildi. Aynı zamanda biz osha institutimizda o'tkazilgan zakovat intellektual o'yinlarida final bosqichida mana faqirli 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinni olgan jamoalarni taqdirlash marosimi bo'ldi. Va osha davrning o'zida institut zakovat klubi koordinator sifatida meni o'zimni ham taqdirlash munosib taqdirlanishdi. Albatta bu institutimiz rahbariyatlari tomonidan arzimagan osha sovg'alar bilan taqdirlandik. Bu aynı damdagi bu jarayonga yetib kelguncha bizda 65 ta jamoa ishtirok etdi. Institut miqyosidagi 1-chi, 2-chi, 3-chi bosqich talabalaridan iborat 65 ta jamoalar. Finalgacha 12 ta jamoa, yarim finalgacha 12 ta jamoa va finalgacha 6 ta jamoa yetib keldi. Aynı damda men osha hayot faoliyati xavfsizligi 21A jamoasi bilan turibman. Bu jamoadoshlari, bu jamoa 1-chi faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritishdi va institut rahbariyati tomonidan 3 millionlik voucher kuponiga erishdi. Biz bugun bo'lgan zakovat o'yinida 1-chi o'rinni qo'lga kiritdik hamda 3 million so'mni qo'lga kiritdik. Buning uchun rahbariyatga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Xudo xolasa, institutimiz miqyosida emas, balki viloyat miqyosida turnirlarda qatnashib, shu institutimizning nomini yuqoriga ko'tarishga va'da beramiz. Shuningdek, talabalarni taqdirlash tadbiriga yozilgan dasturxon hamda san'atkorlar tomonidan ijro etilgan kuy va qo'shiqlar barchaga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi.